so'ramas men Tangrim, podshohlik va toj. O'qigan namozim bo'lsin bir meroj, har bir muammoga topayin iloj. O'zingdan o'zgaga qilmagin muhtoj, o'zingga oshiq qil, suydirgin Alloh, jamoling ishqida kuydirgin Alloh, menga do'stlaringni bildirgin Alloh, o'zingdan o'zgaga qilmagin muhtoj, sening qo'lingdadir rizq ro'zimiz, kechirgil gunohkor bandang o'zimiz, qabul qilgil tavba duo so'zimiz, o'zingdan o'zgaga qilmagin muhtoj, minnatdan riyodan iroq qil yo haq, yo'limda Qur'onni chiroq qil yo haq, qalbimni hamisha uyg'oq qil yo haq, o'zingdan o'zgaga qilmagin muhtoj, qalbimni poklagin zilol qil Tangrim, yuzimni oq qilgin hilol qil Tangrim, menga jamolingni visol qil Tangrim, o'zingdan o'zgaga qilmagin muhtoj, dilim tark aylasin minnat va riyo, qalbimda nur qilgin yuzimda ziyo, yolvoraman Robbim har ikki dunyo, o'zingdan o'zgaga qilmagin muhtoj.